Боржоми. Триксу. Грузия афсонасы. Top Music loyihasi bugundan e'tiboran eng so'nggisi. Top Music loyihasi mana shu 6-chi turga kelib o'zini nihoyasiga yetadi. Assalomu alaykum barcha barchaga deymiz do'stlar. Mening yurtim telekanalida siz hozir 100% jonli ijrodagi loyiha Top Music loyihasini tomosha qilyapsiz. Biz navbatdagi turni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 6-chi turni boshlashga tayyor turibmiz do'stlar. Yoshlar ishlari agentligi, Xon saroy qurilish kompaniyasi taqdim etayotgan 100% jonli ijrodagi loyiha Top Music loyihasi. Qolaversa, bizning loyihamizning homiysi Barjomi kompaniyasi, xalqaro kompaniya. Va bugun har doimgidek jonli bizning ishtirokchilarimizni jonli ijrodagi xonishlarini siz yaxshiroq hazm qilishingiz uchun Barjomi kompaniyasi tomonidan mana bunday suvlar ham mavjud pavilyonimizda bemalol iste'mol qilishingiz mumkin. Aziz bizni jonli muxlislarimiz, o'rtoqlar. Demak, do'stlar, Top Music loyihasi tobora qizg'in pallaga kirib bormoqda. Top Music loyihasini an'anasiga muvofiq biz casting jarayonlarida qatnashgan yosh iste'dod egalarini ham unutib qo'ymagan holda ularni har bir turda taklif etgan holda ularga yana bir bor o'zlarini ko'rsatish imkoniyatini beryapmiz. Bugun esa sizlar uchun Top Music loyihasini casting jarayonlarida o'ta faol qatnashgan katta iste'dod egasi hozir bugun bizni loyihamizga start beradilar. Demak, olqishlar bilan kutib olamiz bugungi mehmon ishtirokchi Javohir Qahhorov. Sizlar uchun kuylaydi, tinglaymiz. Лестнице, обернувшись облаком, отпускал с собой. Ты посадила деревце, я его от холода
еле уберег. Я за нелюбовь тебя простил давно. Ты же за любовь меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Жить не любви вопреки, и от любви умирать. Ты посадила деревце, оно не вовремя в зиму зацвело. Я за нелюбовь тебя простил давно. Ты же за любовь меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Жить не любви вопреки, и от любви без тебя. Я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Жить не любви вопреки, и от любви вниз. По небесной лестнице, овернувшись облаком, отпускался Бог. Рахмат. Demak, do'stlar, mana bizni barcha ishtirokchilarimiz hozir shu yerda. Blogerlarimizni tarkibi ham deyarli 100% va shu fursatdan foydalanib, men bir narsani aytib o'tmoqchiman. Ya'ni kim? Top Music loyihasi bugundan e'tiboran va bugungi bizni ishtirokchilarimizning xonishi eng so'nggisi va Top Music loyihasi mana shu 6-chi turga kelib o'zini nihoyasiga yetadi deganlar chuqur adashadi. Biz har qanday vaziyatda, biz har qanday sharoitda jonli ijroda kuylashda davom etamiz do'stlar. Endi har doimgidek bizning an'anamizga muvofiq bizni mehmon ishtirokchi o'z xonishlarini namoyon etganlaridan so'ng biz navbatdagi tur natijalari bilan
tanışamız dostlar. Demek haberiniz bor. 5. turda iştirakçılarımız qaybirlari qaysi qo'shiqlarini kuylashganligidan va aynan o'sha 5. turda iştirakçılar tomonidan kuylangan qo'shiqlar uchun qancha ovoz yig'ilganlik ekanligi, yig'ilganligi to'g'risidagi ma'lumotni hozir sizlar bilan tanishamiz do'stlar. Demak, diqqatimizni ekranga qaratamiz. R1 raqami egasi Miyassar Davletbayeva mana shu paytgacha 2543 ta ovoz to'plagan edilar va ular 5-chi turda so'ng 3049 ta ovoz to'pladilar. I love you like song qo'shig'i uchun R2 raqam egasi Laylo Xalilova 886 ta ovoz to'pladilar va umumiy hisobda 3049 ta ovoz bo'ldi. Laylo Atirgul qo'shig'i uchun mana shunday ovozni to'pladilar. UIC 192 tagina ovoz to'pladilar o'sha sizlar bilgan Lovely qo'shig'i uchun va umumiy hisobda 2669 ta ovoz bo'ldi. Davom etamiz. Mirjalol Yo'lchiyev 609 ta ovoz to'pladilar. Umumiy hisobda esa ularni yig'gan ovozlar soni 2658 ta bo'ldi. Davom etamiz. Gulyora Majidullayeva 625 ta ovoz, 2024 ta ovoz edi va mana shu ovozni qo'shganda jami umumiy hisobda 2649 ta ovoz yig'dilar. Yomon natija emas. Noila Habibullayeva 513 ta ovoz to'pladilar. 2534 ta edi va umumiy hisobda ularni to'plagan ochkolar soni 3047 ta bo'ldi do'stlar. Davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchi Jasurbek G'aybullayev 685 ta ovoz to'pladilar. 1940 ta edi. Umumiy hisobda esa bu ovozlar soni 2625 ta bo'lmoqda. R8 raqami egasi Jasurbek Subxanov 666 ta ovoz to'pladilar. 1974 ta edi. Umumiy hisobda esa ularni to'plagan ovozlar soni 2640 ta bo'lmoqda do'stlar. Davom etamiz. R9 raqami egasi Go'zal Masimova 862 ta ovoz to'pladilar. 1740 ta edi va umumiy hisobdagi ovozlar soni 2602 ta bo'ldi. 862 yomon natija emas. R10 raqami egasi Avaz Dengiz 689 ta ovoz to'pladilar. 1940 ga qo'shamiz, natijada umumiy ovozlar soni 2629 bo'ldi. R11 raqami egasi Ulug'bek Elmurodzoda 1018 ta ovoz. Katta ashulalar tinglanyapti do'stlar. Bejizga bunchalik ovoz yig'ilmagan, umumiy hisobda 3253 ta ovoz to'plandi Ulug'bek Elmurodzodada. Zarima 684 ta ovoz to'pladilar va umumiy hisobda ularni yig'gan ovozlar soni 2706 ta bo'ldi. Endi diqqat qiling, mana shu natijalardan so'ng ishtirokchilarimiz qay biri nechinchi pog'onaga, 6-chi turga kelib nechinchi pog'onaga o'tganliklarini ko'rib olamiz do'stlar. 5-chi turdan so'nggi natijalar, 6-chi turgacha bo'lgan natijalar mana shunday do'stlar. Ulug'bek Elmurodzoda 1-chi o'ringa ko'tarilib oldilar, 3253 ta ovoz. Laylo Xalilova 2-chi o'ringa ko'tarilib oldilar. Yaqindagina 12-chi o'rinda yuruvdilar. Yaxshi natija 3049. 3-chi o'ringa Miyassar tushib ketdi. Noila 4-chi o'rinda, Zarima menimcha ko'tarildi. Spasrod dediz. UIC, oh, kuchli burilish UIC'da 6-chi o'rindalar. Jahongir, qanisiz? Jahongir.
qochib ketdilar. Mirjalol bir narsaga e'tibor bering, bu yerda menimcha ishtirokchilar to'plagan ovozlar soni o'rtasidagi masofa o'ta zich. O'ta zich. Shuning uchun men o'ylaymanki, qandaydir bitta noma'qul qadam yoki bo'lmasa ma'qul qadam ularni kuchli o'rindan o'ringa o'zgartirib yuborishi mumkin. Top Music loyihasi eng qiziqarli lahzalar hali oldinda degan edi. Mana o'sha qiziqarli lahzalarga biz yetib kelyapmiz do'stlar. Jonli ijroda bizning ishtirokchilarimiz kuylashda davom etishyapti. Sizlar esa o'z sevimli ishtirokchingizga ovoz berishda davom eting va ularni qo'llab-quvvatlang, chunki do'stlar, final yaqin va finalda biz qaysi ishtirokchilar nechinchi pog'onani egallar ekan degan savolga barchasiga javob olamiz. Qolaversa bizni homiylarimiz tomonidan Xonsaroy qurilish kompaniyasi tomonidan birinchi o'rin uchun beriladigan 2 xonali Toshkent shahridan yangi uy va yangi avtomobil va qolaversa bizni homiyimiz Barjomi tomonidan birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlar uchun Gruziyaga sayohat yo'llamalarini kim qo'lga kiritar ekan degan savolga biz judayam yaqin kunlarda javob topamiz. Bizni kuzatib boring. Biz esa jonli ijroda, kuylashda, jamoa bo'lib kuylashda davom etamiz. Va bugun 6-chi turga start beramiz. Top Music loyihasi 6-chi tur va birinchi bo'lib sahnada olqishlar bilan kutib olamiz. Sizlar uchun UIC kuylaydilar. Tinglang.
Davamız dostlar, Top Music loyihasi 6. tur navbatdagi ishtirokchi o'zlarini jonli 100% jonli ijrodagi xonishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar. Olqishlar bilan kutib olamiz Top Music loyihasi sahnasida Gulyora kuylaydilar. Tinglaymiz dostlar. Some people love a love.
agony on the next me to lie. Looking back for forgiveness for making you cry. For making you cry. Cause I'm only human after one. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Some people got a will of problems. Some people have a love. Some people think I can solve them. Love him on the world. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, make mistakes. I'm only human. Don't put a blame on me. Don't put a blame on me. That's no profit on me, so yeah. You're so well looking, so well higher. Cause I'm only human after all. I'm only human after one. Don't put a blame on me. Don't put a blame on me. I'm only human, I make mistakes. I'm only human, it's all to take. Don't put a blame on me. Don't put a blame on me. Some people got the will of trouble. So babe, love him on the road. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put a blame on me. Don't put a blame on me. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put a blame on me. Don't put a blame on me. Davom etyapmiz do'stlar, navbatdagi ishtirokchi o'zlarini, xonishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar va ularni e'lon qilishdan oldin, ularni sahnaga taklif qilishdan avval men bugun bizni studiyamizga, bizni pavilyonimizga tashrif buyurgan ustoz san'atkorni e'lon qilmoqchiman. Elimizning suyukli san'atkori, ustoz san'atkor Anvar aka g'aniyev shotlar mana. Ey Anvar aka, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Muxlislaringiz ko'p. Va bugun hozir Anvar aka ijrolaridagi ma'lum va mashhur qo'shiqni bizning ishtirokchimizga tushgan. Ular hozir ana o'sha qo'shiqni jonli ijroda kuylab beradilar. Keyin esa ustozimiz Anvar aka o'zlarini mana shu ijro borasidagi fikrlarini va loyiha borasidagi fikrlarini aytib o'tadilar. Demak, olqishlar bilan kutib olamiz. Navbatdagi ishtirokchi Go'zal Mazimova kuylaydi. Tinglaymiz do'stlar. Senden haber kiler
kaçan oyla gelin. Senden haber keler kaçan talla gelin. Vaslin bana tuzak, barar yolum uzak. Yeter canım yeter bu dertleri. Aslin bana tuzak, borar yolum uzak. Yeter canım yeter bu dertleri. Ah sevaman gözlerini, ah sevaman sözlerini, ah sevaman canım seni seni. Sevaman gözlerini, oh sevaman sözlerini, oh sevaman canım seni seni. Kaçan telle gelin. Senden haber keler kaçan oyla gelin. Vaslin bana tuzak, borar yolum uzak. Yeter canım yeter dertlerim. Vaslin bana tuzak, yolum uzak. Yeter canım yeter bu dertleri. Oh sevaman gözlerini, oh sevaman sözlerini, oh sevaman canım seni seni. Oh sevaman gözlerini, oh sevaman sözlerini, sevaman canım seni seni. Xursandman, meni qo'shig'im ham o'sha loyihaga tanlanganidan va hozir mana eshitib juda ta'sirlandim. Bu qizimiz juda chiroyli ijro qildilar. Bu qo'shiqqa yangitdan bir hayot berildi deb o'ylayman. Undan keyin alohida gapirib o'tishim kerakki, musiqachilarni, sozandalarni ideal holatda super chalib berishdi, lekin yangicha talqin bilan, yangicha naqa qildim, mazza qildim.
kızımızga omad tilayman. Qolaversa Top Music loyihasiga omad tilayman. Alisher ukam, Alisher Uzoqovga omad. U nimaiki loyiha qiladigan bo'lsa yoki kinoda o'ynaydimi, bir kino oladimi, nima loyiha qilsa yuragidan mehr bilan yondashadi. Uni nafaqat men, uni muxlislari ham juda hamma yaxshi biladi. Omad tilayman. Top Music loyihasi yanada ko'rasin. Bizi yurtimizdagi talantlarni yosh ijrochilarni olib chiqib, butun viloyatlardan tanlab olib kelib, mana shu yerda chiroyli bir loyiha qilib, shularga bir mana imkoniyat berilyapti-da, ham yotoq bilan ta'minlangan, butun hamma narsasi bilan ta'minlanib, shularni ijodlarini butun elga tanishtirish juda ham katta narsa, juda ham katta yaxshi ish deb o'ylayman. Top Music'ga, Alisher Uzoqovga va qatnashchilarga omad tilayman. Davom etamiz do'stlar, Top Music loyihasi 100% jonli ijrodagi loyiha, navbatdagi ishtirokchi o'zlarini, xonishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar do'stlar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Mirjalol Yo'lchiyev. Tinglaymiz. İstersen nalar nalar, dilinde oynar oynar. İstersen dalar dalar, dilinde oynar oynar. İstersen nağlar nağlar, izninde oynar oyun. Sanursuz kalbim bir tek, aşkına isyan. İstersen nağlar dağlar, dilinde oynar oynar. Sanursuz kalbim bir tek, aşkına isyan kar. İstersen nağlar dağlar, dilinde oynar oynar. Sanursuz kalbim bir tek, aşkına isyan kar.
Rahmat sazanlar hansın. Devam etmemiz dostlar. 100% canlı icadigi layıkı 6. tur ve nabattaki iştirakçı 6. turdaki çıkışlarını namayan etişin tayyar durdular dostlar. Qoraqalpog'istonliklar ekran qarshisiga yaqinroq keling. Sababi hozir sahnada Top Music loyihasi ishtirokchisi Zarima kuylaydi. Tinglaymiz. Perder contigo mi tiempo, abrazarte, esperarte a dar.
perder contigo mi tiempo, cuidar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, odiarte, tenerte paciencia, tu locura es mi ciencia. Tomosha qilayotganingiz Top Music loyihasi 100% ijodli ijrodagi loyiha. Mening yurtim telekanalida tomosha qilyapsiz. Qolaversa bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatish imkoniyatiga egasiz. Bu bizni YouTube'dagi ijtimoiy tarmoqdagi manzilimiz va sizlar bu Telegram boti orqali o'zingiz muxlislik qilayotgan ishtirokchiga ovoz berishingiz mumkin yoki bo'lmasa mana bu QR kod orqali. Demak, oldingi turda qo'shiq tanlash marosimida esingizda bo'lsa, bir ishtirokchimiz o'zgacha bir yechaykani tanlaganlar, ya'ni bizni homiyimiz Barjumi tomonidan alohida bir yechayka qo'yilgan edi va mana shu qo'shiqni tanlagan ishtirokchi hozir o'zlarini xonishlarini namoyon etadilar. Olqishlar maktualing. Top Music loyihasi sahnasida Avaz Dengiz kuyleydi. Tinglaymiz dostlar.
Tamam dostlar, tomosha qilayotganingiz Top Music loyihasi 100% jonli ijodiga loyiha. Men buni to'g'ri qayta-qayta aytaman, chunki haqiqatan ham shunaqa do'stlar. Borini aytish kerak. Demak, navbatdagi ishtirokchi 6-chi turdagi o'zlarini xonishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Top Music loyihasi ishtirokchisi Noyla küyleydiler. Tinglaymiz. Digging holes and hiding, singing something. When I grow old, I hope I won't forget to find them. Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. I build a home and wait for someone to tear it down. Then pack it up in the boxes, hit for some next to running. Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I'll see this road. A thousand times I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, I've got the roots. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, I've got the roots. I like singing still, boy, that's just my wishful plan. Ask me where I come from, I'll see you different then. But I've got memories and travel like gypsies in the night. I pull the helmet, but for someone to tear it down. Then pack it up in the boxes, it for the next to run. Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I'll see this road. A thousand times I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, I've got the roots. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, I've got the roots. I like digging holes, hiding, singing, inside them. When I grow old, I won't forget to find them. I like digging holes, hiding, singing, something. When I grow old, I won't forget to find them. I've got to know. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, I've got the roots. I've got the roots, but my home was never on the ground. I've got the roots, but
good my home was never on the ground. I've got the roof, I've got the new Davom etamiz do'stlar, Top Music loyihasi. Navbatdagi ishtirokchi o'zlarini xonishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar. Olqishlar bilan kutib oling sahnada Top Music loyihasi ishtirokchisi Jasurbek Subhanov kuylaydi. Tinglaymiz. Sizni barligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlar kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umid barligingiz unutdim. Umidlar kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umid barligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. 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 Valikin dost topmadım, oh ko'ngilli bir qora ko'z topmadım. Shamollarga sovurdum gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadım. Shamollarga sovurdum gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadım. G'animatim, omonatim, onajon. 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 Thank you.
ayın gizli gözüm göz. Uzun yarım künglin gizli tüldüre. Bir çekege sürüp koyup dünyanı. Oğul bulup karşın gizli ultir. Bir çekege sürüp koyup dünyanı. Oğul bulup karşın gizli ganimetim, amanetim, anecan. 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 Ganimetim, amanetim, anacan. Devam etmez dostlar, Top Music loyihasi ve hazırda sahnaga chiqib kuylaydigan bizning ishtirokchimiz hozirgi turga kelib, aynan mana shu pallaga kelib Top Music loyihasida birinchi o'rinda ketmoqdalar dostlar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Ulug'bek Elmurodzoda kuylaydilar. Tinglaymiz dostlar.
kıpıdan aşağı Musa boğmen eyleyim Urtanur canı iş kıpıdan aşağı Musa boğmen eyleyim Tomosha qilayotganingiz Top Music loyihasi 100% jonli ijroda kuylashda davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchi 6-turdagi o'zlarining chiqishlarini namoyon etish uchun tayyor turibdilar do'stlar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Miyasar kuylaydilar. Tinglaymiz do'stlar. Thank you.
yar marham sevgilim senden qolgan beg'ubor xotiram jaranglaydi yulduzlaring nigohlaring ko'z o'ngimda sening ruhing yashar mangu baribir men uchun bo'lsa Ko'p-ko'p. Davom etamiz do'stlar. Top Music loyihasining turnir jadvalida o'ta kuchli burilish qila olgan ishtirokchi hozir o'zlarini xonishlarini namoyon etadilar. Yaqindagina 12-o'rinlarda yuruvdilar. Mana hozir 6-turga kelib 2-o'ringacha ko'tarilib olishga muvaffaq bo'ldilar do'stlar. Bu katta burilish, katta o'zgarish do'stlar. Demak, olqishlar bilan kutib oling Top Music loyihasi sahnasida bizning ishtirokchimiz Layla xonim Xalilova kuylaydilar. Tinglaymiz do'stlar. Bilagimni boldirasiz yoring, suymagan yorning,
Hurmatli teletomoshabinlar, mening yurtim telekanalda Top Music loyihasini tomosha qilayotganlar, qolaversa bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotganlar, tomosha qilayotganingiz 100% jonli ijrodagi Top Music loyihasining 6-chi turi. Demak, bugun eng so'nggi bo'lib o'zlarini xonishlarini namoyon etishdan tayyor turibdilar, do'stlar. Olqishlarni kutib olaman sahnada. Jasurbek Gayvullayev dinleyimiz dostlar. Yaralı bir gönülden başka ne bıraktın bende hatıra? Günah değil mi, yazık değil mi bana? Gel yeter artık, sar beni kollarına. Ah bu aşk, bu kader ne zaman biter? Bu aşık, bu kader ne zaman biter? Bırak bu nasıl, bırak bu inadı. Senin de gönlüm daha dünden razı. Bekliyorum bahar gelmeden, usanmam seni özletmeden. Hazinelerden daha değerlisin. İnan sevgilim benim yüzümde sen. Ah bu aşk, bu kader ne zaman biter? Ah, bu aşık, bu kader ne zaman biter? Bırak bu nazı, bırak bu inadı. Senin de gönlüm daha dünden razı. Senin de gönlüm daha dünden razı. Razı. Senin de gönlüm daha dünden razı. Hurmatli Top Music loyihasining qolaversa jonli ijrodagi xonishlarning muxlislari, hurmatli tomoshabinlar. Loyihamizning 6-chi turdagi ishtirokchilarining chiqishlari, ularni tayyorlagan qo'shiqlari mana shulardan iborat edi. Mana endi esa ishtirokchilar har doimgidek sizlarga desert tariqasida navbatdagi tur, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 7-chi tur uchun qo'shiq tanlashadi. 7-chi turda esa 8-chi tur uchun, keyin 9 tanlashadi. Shu bilan qarab turibsizki, final do'stlar. Deyarli bir yil mobaynida o'tkazilayotgan mana shu loyihamiz tobora o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizni kuzatib turing do'stlar.
Hozir esa 7-tur uchun endi ishtirokchilar bilan hamda blogger prodyuserlarimiz bilan birgalikda qo'shiq tanlaymiz. Demak, davom etamiz do'stlar. Top Music loyihasi ishtirokchilari 6-turdagi qo'shiqlarni kuylab bo'lishdi. Mana endi 7-tur uchun qo'shiqlar tanlashadi. Final naqadar yaqinlashmoqda do'stlar. Hayajonli onlar, hayajonli daqiqalar. Bundan buyog'iga endi qo'shiq tanlashda ham, qo'shiqni ijro qilishda ham menimcha endi xato qilishga hech birini haqqi bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Marhamat qilib endi 7-tur uchun qo'shiqlar tanlanadi va biz ishtirokchilarni birin-ketin sahnaga taklif etamiz. Bugun birinchi bo'lib qo'shiq tanlash imkoniyati Jasurbek G'aybullayev hamda Muborak xonimga berildi. Marhamat. Marhamat, Jasurbek 7-turda qaysi qo'shiqni kuylaymiz? 23 emasmi? 13. 13-chi raqamni tanlashdi Jasurbek G'aybullayev hamda Muborak. 7-turda ular qaysi qo'shiqni kuylar ekanlar? Oyning 15-i qorong'u. Cristiano Ronaldo 17'de oynaganligi uchun o'ke bugun 17'ni tanlamoqchimiz. Ziyonlarga to'la shamlarga chayilgan. Mana qani 17-chi raqamni tanlashda tinglab ko'ramiz. Qaysi qo'shiq ekan? Qaro tunni bag'rida yorug' xayol qanday xush bu dunyoda bir qiz bor yostig'i o'sha xalq qo'shiqlarini tanlasam ekan deb o'ylanib turibman. Nechta? Qaysi biri? 19mi? Ha, 19. 19-chi raqam. Lekin yashil ekan o'g'il bolalar. Gul tergim keladi. Mayli qani bo'lmasam go'zal xonim, bu 19-chi raqamdagi qo'shiqni tanladilar va tinglab ko'raylikchi u qo'shiq nima qo'shiq ekan. 7-chi turda ular mana shu qo'shiqni kuyladilar. Kirgim keladi yalla jonim yalla gullar tergim keladi harom jonim yalla. Xo'sh, siz hozir uyg'urcha, uyg'ur millatiga mansub bo'lgan qo'shiqlarni tanlamoqchisiz. 10-chi raqam. 10. 10-chi raqamni tanladilar. Qani tinglab ko'raylikchi qaysi qo'shiq ekan. Layeter men uni qadahlab xiyol qilsam biz sirdishim shu damda. Xo'sh, nima aytamiz o'g'li? Mana bu hammalardan chiqayotgan taklif ulug'roq, faqat og'irashib aytyapti. Aka, bilganingizda ayting. Qolganlarga o'xshab har xil ashuni Tinglaymiz.
kengsen 18 min alem. Tar sen igne köz derhem. Ne için herhalde Zarima? Bizi Zarima bile itte yok eden başkanı yakandı. Altıncı rakamı talep açıyoruz. Altıncı rakamı zorlaştı. Dikleyemez. Yedinci turda ular kıyılırken koşu kayısı ekken. Bakalım. Top music.
Alo, hurmatli tomoshabinlar, bu Top Music tomosha qilayotganingiz va biz eksperimental tarzda ajoyib bir loyiha o'ylab topgan edik va bu loyihamiz bittagina efirni o'zida juda ko'plab muxlislarga manzur bo'ldi, juda ko'plab muxlislarga ma'qul bo'ldi va shuning evaziga ham bugun bizning pavilonimizda muxlislarimiz juda ham ko'p do'stlar. Yurtimizda barcha jonli ijro shinavandalari uchun maxsus Top Music karaoke do'stlar yana efirda. Va bu loyihada do'stlar bizni kuzatib borayotgan barcha muxlislarimizda shunaqa imkoniyat bo'ladi. Loyihamizda kuylanayotgan, yangrayotgan qo'shiqlarda mana shu sahnada bizni blogerlarimiz bilan birgalikda bizni ijrochilarimiz bilan birgalikda kuylash imkoniyati bo'ladi. Aynan sizda ham mana shunday imkoniyat bor va ularni eng yaxshilarini esa biz keyin taqdirlaymiz. Yengi telefonlar beramiz do'stlar. Demak, Top Music karaoke tomosha qilayotganingiz. Bugun kimlar chiqar ekan mana shu sahnaga? Kimlarni omadi kelar ekan bugun? Ko'ramiz va kimlarni qo'shiqlari bugun kuylanar ekan. Xo'sh, boshlaymizmi? Top Music karaoke. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ismingiz nima? Umida. Umidaxon, o'rtaroq o'tiring. Xo'sh, loyihamizni kuzatib boryapsizmi? Albatta. Kim yoqyapti sizga? Loyihada, umuman loyihada. Loyihada hamma ishtirokchilar yoqyapti. Yo'q, unaqasi ketmaydi. To'g'risi, bizda faqat to'g'risi. O'zi siz olib borgan har bitta loyiha menga yoqadi. Voy, rahmat sizlarga, rahmat. Xo'sh, kimni qo'shig'ini internet orqali kuzatib kimga ovoz berdingizmi? Jasurbekka ovoz berdim. Qaysi Jasurga? G'aybullayev. G'aybullayevga ovoz berdingizmi? Yaxshi. Kimni qo'shig'ini? Bitta qishloqdamiz shu bola bilan. Ha. Kuzatib boryapti. Kimni qo'shig'ini? Albatta Jasurbeknikini. G'aybullayevni qaysi taronasi? Belalom. Belalimni aytasizmi? Xo'p, G'aybullayev keling, muborak, marhamat. Oh, bizni karaoke'da yangi yulduzlar paydo bo'lyapti, muborak degan. Keling, hamdiga turing. Keling, muborak. Siz Belalim bilasiz-ku, to'g'rimi? Ha. Siz ham bilasizmi, Jasur? Ha. Avji nima aytaman? Je, haligi poddержка qilib yormang, o'zlari aytsinlar. Xo'p. Je, ani to'xtab qolgan paytlari. Qani, tayyormisiz? Umidaxon? Tayyorman. Marhamat, eshitamiz. Top Music karaoke do'stlar. Ketdik. Sen bizgacha oqshomlarda yine başım belalarda mutlu musun oralarda belalım. Belalım yapan çiçeğim. Bahar mısın sen benim tek valımsın Bilal'ım. Sensiz geçen akşamlarda yine başım belalarda mutlu musun oralarda Bilal'ım. Yalan çiçeğim, Belalım ah sevdiçeğim, Belalım ah Belalım. Rahmat, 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 mazak aldı, yapıyor. Rahmat, rahmat, oy, yapıyor hocam, yapıyor. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaşımız. İsminiz ne? Otabek. Otabek, hoş geldiniz. Loyihamizni kuzatib boryapsizmi? Mı? Ha, albatta. Kim yoqyapti? Mirjalol. Mirjalol yoqyapti. Xo'sh, ovoz berdingizmi? Ovoz beryapmiz. Mirjalol Yo'lchiyev. Xo'sh, qaysi qo'shiqni kuylaymiz? Quraman. Quraman. Mirjalol Yo'lchiyev ijrolarida Quraman. Mayli, qani Mirjalol keling. Bala bala bala, tolqin Quraman. Tilingni tilasayib Quraman. Bala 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 tog'ul qurama oy yara kele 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 soy qurama kiye kozlar
kızlarga yaman kızlar karama karama karama. Davom etamiz. Sopinji karaoke va mana bu navbatdagi bizning ishtirokchimizga hozir navbat beramiz. Qani, keling. Marhamat. Boburjon. Aytaman. Yo'q, unaqalar bo'lmasin. Yo, bitta aytaman. Olqishlab turasizlar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yo'q, Bobur. Yo, meni ham aytgim kelib. Yo, anaqa, lekin anaqa qiling, nima deydi? Aniqmi? Ha, mana meni yoshligimda qat'iy shikoyatga o'rin yo'qmi? Yo'q. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Men o'zimning ishtirokchimni qo'shig'ini aytmoqchiman. To'xtang, to'xtang. Men savollarim bor. Ha, bor hali. Loyihamizni kuzatib boryapsizmi? Ha, albatta. Kim yoqiyapti? Miyassar. Miyassarmi? Yaxshi aytyaptimi? Zo'r aytyapti. Mana shu qizga ovoz beramiz. 3708 ga R1ni. Yaxshi. Xo'p, Miyassarda aytamizmi? Ha, Miyassar qaysinisini? Voy, bu yerda Miyassar faqat haligi xorijiy estradasi bor menimcha. Men bilmasam ham aytaveraman. Aytaverasizmi? Aytaveraman. Qaysini? O'sha Miyassarning qaysi qo'shig'i turibdi? 19mi? Ha, o'shani aytaman. Yo'g'i. Yaxshilab o'ylab ko'ring, Muammar. Inglizchami? Ha. Bo'ldi, inglizchani bilaman. Inglizchami? Inglizcha emas menimcha. Mayli, qani Miyassar. Davletbayeva ijrolar. Miyassar qani keling, sizning muxlisingiz keldi. Miyassarxon yaxshimisiz? Miyassar keling, sizning muxlisingiz ekan bular. Yo'q. Ha, keling, sizning muxlisingiz kelibdi. Sizning qo'shig'ingizni kuylamoqchi ekan. Yo'q, men Miyassarni sahnaga chiqqanda ko'p pastda o'tirib, kamchiliklarni topishga harakat qilardim. Qani o'zim uni o'rniga qo'yib ko'rib, qani bir aytib ko'ray deyman. Ha, men sahnada. Ha. Qani mayli, qani bir eshitdinglikchi, qani Bobordan. Faqat kulmaysizlar. Ya kulaylik. Kulamiz. O'zi qaysi qo'shiq? Wild Dances. Oppa. Wild Dance. Boshini boshlab berasiz. Rahmat. Men yaxshi aytardim, bularga bunaqa naushnik berayotgandingiz-ku, menga bermadingiz-da. Ha. O'sha uchun yaxshi aytdim. Qaramaysizlarmi, Boburga? Ya, rahmat. Hamma o'zini ishini qilsin. Qo'shiqchi qo'shiqchiligini, aktyor-aktyorligini qilsin. Haqiqatan juda ham mashaqqati kuchli. Men hozir o'zim sinab ko'rmoqchi bo'ldim shu sahnada qani shu ishtirokchilar qanday ijro etishyapti shuncha xalqni orasida. Keyin mana jonli ko'rib turganlar, televizorda ko'rib turganlarni oldida qiyin ekan, juda ham qiyin. Bir nafasda shunaqangi qo'shiqda aytish qanday aytgansiz siz? Anglizkini zo'r bilar ekan. Men anglizkini, ha, men anglizkini yaxshi bilaman. Qachon o'rgangansiz? Men anglizkida gapiraman, qo'shiq aytaman, lekin nima deyotganimni bilmayman. Hozir bildingizmi nima deganingizni? Yo, tushunmadim. Mayli, hozir tushuntirib qo'yarsiz-a bo'lmasa, men esa qo'shiq nima haqdaligini. Mayli, siz menimcha
Bu manam yutishim mumkinmi? Siz ham yutishingiz mumkin. Telefon menga ham berish mumkinmi? Yuta, yutadimi yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Yutamanmi yo'qmi? Bunaqa ovoz bilan. Bo'ldi. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Mayli, hammaga rahmat. Xo'pladingiz, gapiyo. Ay, top music karaoke do'stlar. Bu yerda hamma kuylaydi. Tarelka aytmoqchimiz. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Azamat. Azamat. Ko'ryapsizmi top musicni? Ne, ko'rib turaman. Kim yoqadi sizga? Zarima Maqsudova. Zarimami? O'zingiz qayerdansiz? Toshkentdan. Siz Toshkentdanmisiz? O'o, Zarima muxlisimisiz? Yo, muxlis emas. Eshitaman, qo'shiqlari yoqadi. Muxlis ekansiz-da unda nima deganingiz? Voy, tavba qil. Yoshingiz nechida? 16 da. To'xtang, mundoq turing. 1 yosh ekan farqingiz. 1 yosh ekan o'zi farqingiz. Qaysi qo'shiq? Kimga ovoz berdingiz o'zingiz? Sinfdosh Zarima. Ey sinfdosh, aytasizmi? Zarima bilan-a? Aa, yaxshi. Mana oshiqlar ham kelsa bo'ladi bizning loyihamizga bahonada. Riyadim takoy ishlayotish. Keling Zarima. Qani Sarvar yo'qmi? Keling, Azamat. Turing Ma'mur. Bu yoqqa qarang, bu yoqda. Voy, u muncha hayajonlanib. Oho. Bu yoqqa qovi yotibsiz-ku? Mamma, yo'q, men sizga tegmayman. Qarang, qarang antga qarang. Turing. Keling Zarima, yaqinroq turing. Yanada yaqinroq turing. Nora turing. Qaysi qo'shiqni dedingiz? Ey sinfda. Ey sinfda shu yetarkansizlar Zarima. Ketdi, qani bir eshitamiz. Ey sinfda, ey sinfda, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey rahmat, azamat. Bu yil bitirdingizmi maktabni? Ha? Qalay, bir ta'sir qildimi ashula? Ha. Eshitganingizda ta'sir qiladi. Omad. Arqa, Zarima kuzatib qo'ying. Ha, endi mezbonsiz-ku, kuzatib qo'ying deyapman-ku. Top music karaoke tomosha qilayotganingiz davom etamiz. Qani kim kuylaydi? Voy, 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 voy. Nechesini? Sevinch. Sevinch Ahmedova keldilar. Sevinch muxlislari bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yetasizmi? Keling, darot chiqing. Top music loyihasini ko'ryapsizmi? Kim yoqyapti? Eturing. Avaz o'rtoqlaringiz xafa bo'lishmaydi. Kim? Kim? Eturing. Hamma. Naqa demaydi-da. Kim aytamiz? UIC. Kim? UIC derlar. UIC nim? Derlarimi? O, UIC sizga ko'rsatib qo'ymoqchilar. Qanaqa aytilish kerakligini. Qani marhamat. UIC, siz ham keling. Mikrofon bilan chiqing, aylanib keting. Voho, yomon bo'ladi o'rtoqlar. Duet hali bo'lmagandi bizda. Sevinch Ahmedova hamda UIC'ni bir eshitib ko'ramizmi? Birga qanaqa bo'lar ekan? Unida keldi bo'lamdi. Ko'ziga Oh,
Ne rahmat. Mana shunaqa o'rtoqlar, yurtimizda shunaqa iste'dodlar bor. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Siz Muqaddas. Muqaddas xon. Kuzatyapsizmi loyihani? Qo'ldan kelgancha kuzatamiz. Xo'sh, kim yoqyapti? Muyassar yoqyapti, keyin Jasurbek, Go'zal Mazimova. Aa, yaxshi. Kim bu qo'shig'ini kuylaymiz? Go'zal Mazimovani Yalla Habibi qo'shiqlarini. Marhamat, Go'zal Mazimova, keling Go'zal xonim. Yalla Habibi, yalla yalla Habibi. Nechun bugun ko'zlaring zabunli? Sonma canım, ben borman ku. Sonma azal tunlarga siri. Yalla Habibi, yalla yalla Habibi. Nechun bugun hayoling hazonli? Sonma canım, men borman ku. Bo'lma azal tunlarga siri. Osmondagi oyma, dengizdagi durma. Nasib etgan havasli muhabbatim. Hayolingda mela, hayolingda mela. Nasib etgan haqiqi vafodoring men. Aman aman ya bo'lgin aman ya. Menga kiraysan sog' va baxtli holda. Aman aman ya bo'lgin aman ya. Menga afzalsan meni sevgan holda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ismingiz nima? Ulug'bek. Ulug'bek. Xush kelibsiz. Kuzatyapsizmi loyihani? Albatta. Kim yoqyapti? Mirjalol Avaz Dengiz. Xo'p, kimni qo'shig'ini kuylaymiz? Avaz Dengiz. Qaysi qo'shiq? Gulul Sayfam. Xo'p. Avaz Dengiz. Öpüştüm resimlerimle, şarkımız çaldı dinledim. Dün gece bekledim, yeni sabah oluyor. Belki sen gelirsen diye ışıkları söndürmedim. Yeni doğan sabah ezilmedim oluyor. İçimde hatıralar derin deşik. Mektupları okudum seçip seçip. Karanfili kokladım senin için. Adem hesret kokuyor. Ayranın karşısına geçip geçip. Kaderime ağladım içip içip. Gönül sayfamda canım senin için. Senin adın yazıyor. Senin adın yazıyor. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. İsminiz nima? Sardor. Sardor. Sardor Bey. Kuzatyapsizmi loyihani? Da. Kim yoqyapti sizga? Noila opam bilan Mirjalol. Noila opangiz bilan Mirjalolmi? Kimi qo'shig'ini aytamiz? Mirjalol. Mirjalol, qaysi qo'shiq? G'uncha. G'unchanimi? Oh. Kim uzdi bu g'unchani? Har kun boqqa borar edim, ko'rgani uni. Gulzorro o'sib yotgan nozik g'unchani. Uning yanog'i asta sekin xilpiratar nozik yaprog'i. Ko'rganda g'unchani qalbimda quvonch. Kun sayin oshar menda sevgimga ishonch. Ismingiz nima? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Yoshingiz nechida? A? Yoshingiz nechida deyman? 19. Soch bo'lsa ham quloq ketibdi-yu. 19mi? Da. Ha, yosh ekansiz bir. 3-4 yil bor hali bu soch to'kilishiga. Xudo xolasa to'kilmaydi. Na, to'kilmasin. Xo'sh. Kim yoqyapti loyihada?
UIC Buxorodan. UIC Buxorodan. Xo'sh. Jasur Subhanov aka Buxorodan. O'zingiz Buxorodan. Ha, Buxoroliklar o'zichi. Zar bo'lasizlar gapga. Men Adis degan do'stim. Adis Rajabov do'stim, Buxorolik bilasizmi? Adis Rajabov. Adis Rajabov da. Taniyman, aktyor. O'zim aktyorlikda o'qiyman. Ha, yo'q. Kim nima? Avaz Dengiz. Avaz Dengiz aytamizmi? Da. Qaysi qo'shig'ini? Obnimi menya. На украинском обе меня. Обе меня. Кетта, а вас деньги, скелинг. Ой, бермен закаламыз. Алишереке, не честный, да, лекин? Неге? У Джасур была, у Айсиге овоз беру, біз хошығымыз, бізге овоз беру. Неге, овоз беру, да, енді шыннан кейін? Йо, овоз беру, ама, обязательно овоз беру. Болды, кетта. Demak, do'stlar, tomosha qilganingiz Top Music Karaoke edi va bugun Top Music Karaoke loyihasida eng yaxshi kuylagan bizni muxlislarimizni 3-tasini hozir taqdirlaymiz. Lil Xurramov keling, o'zlari sovg'a olib kelganlar, o'zlari hozir taqdirlaydilar. Bugun xudo xohlasa biz 3-ta telefon beramiz, ha? Bering, qani ro'yxat, kimlar g'oliblar? Hurmatli ishtirokchilar, bugun bizda 3-ta telefon. Mana shunaqa telefon beramiz. Qani o'zi qatnashuvchilar, mana. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Nima telefon bu? Bu Infinix Hot 30 degan telefon. Xo'sh, Infinix Hot 30, demak bizni hamkorlarimiz bulardan. Bu yaqinda kirib keldi O'zbekistonga. Bu juda ham ko'plab davlatlarda bor telefon. O'zingiz ham ishlatasiz? O'zim ham ishlataman. Bo'ldi. O'qing g'oliblarni. G'oliblarni o'qib eshitiramiz. Birinchi g'olibimiz Muqaddas xonim Yalla Habibini aytibdilar. Qani Muqaddas xon, keling. Tabriklaymiz. Mana shu telefon sizga. Muborak bo'lsin. Chiroyli telefon lekin qarang, mazza qilib ishlatasiz. Yaxshiliklarda tuting. Rahmat katta, men umuman kutmagan edim. Yo'q, yaxshi ishlatdingiz. Yaxshi kunlarga ishlatinglik. Yaxshilikda ishlating. Mazza qilib ishlating. Keyingi g'olib kim ekan? Keyingi g'olibimiz Muhammad Ali obim Abnimimiye, ben de betirgen egen. Kelin. Abnimimiye. Siz üçün Hot 30 Infinix telefonları hamkarlarımızdan yakşı gün izle işletin. Salamat bonin. Çerçemeyin. Songi galibimiz? Songi galibimiz Uluğbek. Türkçe koşkun ayetifler. Marhamat tez rah kelin. Tez rah. Ahirgi galibimizge Infinix telefonlarını tapşıramız. Mana bu sizge. Yaxshi kunlaringizda ishlating. Ulug'bek, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Charchamang. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Demak, hurmatli bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borayotganlar, Top Music loyihasini yana bir ajoyib sizlar uchun uyushtirilgan yangi Top Music Karaoke loyihamizning navbatdagi qismini siz tomosha qildingiz. Agarda sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, izohlarda qoldiring. Biz esa bundan xursand bo'lgan holda, bundan ilhomlangan holda yana sizlarni xursand qilishda davom etaveramiz. O'zbekistonimizda mana shunday iste'dodlar bor ekan, biz ularni kashf etishdan charchamaymiz. Hammaga rahmat. Ko'rishguncha Top Music Karaoke.